davriy sistema va davriy qonun 47 yettinchi test o'zbekcha to'plamda 46 olti qirq oltiga ke to'g'ri keladi ruscha to'plamga x o 4 2 minus demak ionni berilgan jami elektronlar soni 50 elliktaga teng ke. ekan jami elektronlar soni 50 bo'lsa agar ikkita elektron qabul qilib olgandan keyin 50 ga ke teng bo'lgan degani bu demak ikkita de elektronni ayirib tashlaydigan bo'lsak mana shu ikkala elementda x va o 4 to'rtda 48 ta elektron bo'lgan 0 ko'rinishida ya'ni ion bo'lmagan holatda 48 ta elektron bo'ladigan bo'lsa kislorodni o'zida har 8 ta elektron bor to'rttasida 32 ta elektron bor demak 32 ni ayiradigan bo'lsam 16 qoladi 16 ta elektron 16-chi element bu oltin gugurt demak x oltin gugurt bo'lgan bu sulfat ioni sulfat 2 minusda 50 ta elektron bo'ladi x atomi tarkibida ml 0 va ms plyus bir taqsim bo'lgan eng ko'pida nechta elektron mavjud deb aytibdi? ml 0 degani bu magnit 0 ga teng bo'lgan s orbital s orbital 0, 0 ga teng p orbital 1 ga teng d orbital 2 ga teng f orbital 3 ga teng demak s orbitalari so'rayapti 1 s 2 elektron konfiguratsiya yozamiz oltin gugurt uchun 16 ta elektroni bor 1 s 2 2 s 2 2 p demak 6 10 ta elektron bo'ldi demak 3 s 2 3 p 4 oltin 6 oltinchi guruhda joylashgan tashqi qavatda 6 ta elektroni bor va uchinchi davrda joylashgan mana shunday tugaydi Xo'p. mana shu s an, itta bo'ldi ikkita bo'ldi va uchta s orbital bo'ldi to'g'rimi ml nolda plyus bir taqsim ikki bo'lgan deyapti ya'ni bu mana bu sd bitta yachеyka bo'ladigan bo'lsa tepaga qaragan elektronni spini plus bir taqsim ikki pastga qaragan elektronni spini minus bir taqsim ikki tepaga qaragan spinli elektron bo'lishi kerak ekan demak x atomi tarkibida tepaga qaragan elektron nechta bo'ladi deb so'rayapti bu yerda javob bor demak 6 oltita uchta to'rtta beshta biza ko'rib turibmiz demak oltita s elektron bor mana bu yerda oltita s elektron bor lekin bularni hammasini ham spini plyus bir taqsim ikki emas yarmi pastga qaragan spinli ya'ni minus bir taqsim 2. har bittasida har bittasida xuddi shunaqa to'lgan s bittasi tepaga bittasi pastga qaragan demak bularni uchtasi plyus bir taqsim ikki spinli uchtasi minus bir taqsim ikki spinli oltita s elektronlar demak uchni olishimiz kerak to'g'ri javobga uchta plyus bir taqsim ikki bor ho'p